ishni qilding, sen uni gapiga ishonsang, dindan chiqasan folbinni gapiga ishonsang. Namoz o'qittirib boraveradi ayollar. Ertaga nima bo'lishini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Hech shu e'tiqod bo'lsa musulmon bo'lasiz. Sen unaqa bo'lasan, kelajakda bunday bo'lasan, seni anu oldingni yopib qo'yibdi, seni qaynanang yoki boshqa imonni urta nima qilib qo'yibdi deganlarning hammasi yolg'onchi bular. Yolg'onchi ular hammasi. Qo'liga tasbih olib o'tirsa ham yolg'onchi. Joy namozi ustida ko'rsangiz ham fol ochsa u kazzob yolg'onchi u bo'lib qo'yilar. Bir xil keladi menga qora aka, namoz o'qib joy o'tiribdi, lekin folbinlik qilyapti, meni unaqa 3ta bolam bo'ladi, hali uylanmagan yigitga 3ta bolang. Sen qayerdan bilasan? Payg'ambar bilmayman deganlar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib bitta yigit bir kun qo'liga tosh olib kelib, "Men bu nima yo Rasululloh?" dedi. "Men qayerdan bilaman? Men payg'ambarman, men folbin emasman" degan ekanlar. Ya'ni folbinlik mumkin emas, insan meni nima deyapsiz? Shunga o'xshagan bu sizlar ishonmanglar yigitlar. Meni oldimga ko'p keladi. Menga bitta baxshi etdi qora aka, kecha bitta ayol kelib, "Bitta baxshi menga bo'yinga olasan" degan. Nimani olasan bo'yinga? Musulmonchilikni olib bo'lgansan, boshqa narsani bo'yinga olib bo'lmaydi. Xotinlarga aytinglar bu gaplarni. La ilaha illalloh. Val azlam deyapti Alloh taolo. Fol cho'plari, folbinlik hozir ko'payib ketdi bular. Dam solaman deydi-da, dam soladiganlar. Dam solsa borib fol ko'radi. Senga unaqa bo'lib qopti, qaynanasini keliniga gijgijlaydi. Seni qaynaning issiq sovuq qipti deydi, 10 ming so'mini oladi. Kelinini 50 ming so'mini oladi-da, seni ham bir-biriga gijgijlaydi, oilalarni buzib tashlayapti. O erkaklar quloqinglarni ochsanglar-chi. Nimaga o'zingizlar jumaga kelib, xotiningizlar polvonga boraveradi? Hatto o'zingizlar ham boradiganlar bor ichimizda, Alloh asrasin. Bugun tavba qilish kerak, astag'firulloh. La ilaha illalloh. Shayx hazratlarining folbinlik haqida kitoblari bor. O'qimaysizlarmi? Nima u? Juda qattiq yozganlar.